Mana shu kombaynga necha yil bo'lgan deb o'ylaysizlar? Ancha yillar oldin kelgan. Mana "Внимание" deb boshlagan. Hozirlar sizlar uchun oddiy texnika ko'rinishi mumkin. Bir vaqtlar bu texnikalarimiz ham odamlarga juda katta foyda keltirilgan. Mana. Xorazm Gurlandamiz. Yenisey Krasnogorsk deb yozib qo'ygan ekan. Necha yil bo'lgan mana shu traktorga kim biladi? Mana bu traktorga qancha bo'lgan deb o'ylaysizlar? U Hojiboy aytgan traktor mana. 28 ga kirib uylanganlar. Bu traktorni haydaganlar 28 ga kirib uylangan. T40 ni minganlar 40 ga kirib deydi-ku.